Ne buldu? Kürsat yaptı mı? Telegram. URL трансляция. Xralashdi. Nimaga xralashdi? Tak, bunu qaytdan olaman anaqasını. Состояние трансляции не там плохое идет. Ahalinde yaxshi ko'rsatyapti, dedi-ku. E prime efirda silkasini birortalaring tashlab yuboringlar men Telegramimga. Translyatsiya video kasti ovoz zo'r. Hammaga salom, hormang, Sardor aka. Tiniq ko'rsatmayapti, blur qo'yganday. Ha, nimagadir shunaqa bo'lyapti. Hali endi testda yaxshi ishlayotgandi, hozir nimagadir. Problemka. Problemka. Tum. Abduqahhor bormisiz? Copy link. Biz boshladik. Kadirov nimaydi? Help bot. Okay. Tak. Boshladik unda. Yaxshi ko'rsatyapti-yu, xo'p, qotyapti. Da. Chapcha qotyapti, hech narsa qilmaydi. Tak, asosiysi ekranim yaxshi ko'rinsa bo'ldi. Men ozmos qotyapman. Shuning uchun tak, hammaga salom. Hammaga salom.
Demak, 4-chi biznes linchni boshlaymiz. Dizaynlaringni demak, mana pastda yozib qo'yganman, Telegramda. Kadirov help botga jo'natsalaring, premium efirda ko'rib beraman, qo'limdan kelgancha. Xato, kamchiliklar, qanaqadir tavsiyalar bo'lsa, o'shalarni berib boraman. Kim ko'rayotgan bo'lsa, demak, like qo'yib yuboramiz. Va tomosha qilishda davom etamiz. Так, ozmoz video, meni videoyimda ozmoz qotishi mumkin, chunki nastroykadan xullas to'g'rilolmadim. O'tgan safar bir yaxshi ko'rsatyapti. Nimagadir bu safar azgina shu kamera muammo bo'ldi. Chiqsi yo'q. Asosiysi, demak, biz dizaynlarni ko'ramiz. O'sha botga kelgan dizaynlarni har birtasini galma-galdan ko'rib chiqishga harakat qilaman. Sizlar ham chatda bemorol aktiv bo'lishlaring mumkin. Demak, agar ko'ngillilar bo'lsa, o'sha pastga donatni, demak, nimasini ham qo'yib qo'ydim. Plastik nomer xohlasalaring tashlashlaring mumkin. Tushgan bizda shamol bo'lyapti. Tushgan pulni hammasini sizlarning nomlaringdan ehson qilaman. Kim qancha qurbi yetganicha 500 so'm, 1000 so'm 5000, 100000 farq yo'q. Xohlaganingizcha summani o'tkazishingiz mumkin. Demak, hammasini ehson qilamiz. Shamol qattiq. OBS emas, Wirecast'dan stream qilsangiz qiynalmaysiz yoki Xlip. Na, keyingi safar urinib ko'ramiz. Demak, boshladik unda. Qayta bo'yapti bunaqa kuchli shamol. Farg'onada bo'lyapti. Tak. Boshladik bo'lmasam, bugun kelgan, mana 24 fevral kuni kelgan botga kelgan hamma dizaynlarni ochib ko'raveramiz. Xo'p, bu Messi, Lionel Messi, yaxshi, zo'r. Mo'ganda pastdagi o't soyada bizcha xatolik bor, qolgan joyi yaxshi menimcha. Topam qandaydir pasini tekis qilib qirqib qo'yishibdi, o'shani tumalab qo'rish kerak edi. Qolgan joylari zo'r. Hop, bu o'xshamagan. To'g'risini aytish kerak. Doniyor. Tepadagini quickness degani bola qilibdi, demak bu yaxshi. Hop, davom etamiz. Bu ham o'sha video darsligi asosida tayyorlangan dizayn ekan, Bahrom Group. To'g'risi, demak, ranglar yaxshi, lekin shriftlarni almashtirish kerak, shriftlar bo'lmaydi. Va mana tur mana tumalaqdi, mana uni sal ichiga kirgizganda, ya'ni vot yaxshiroq effekt bergan bo'lardi. Atak, normal. Xo'p, buni to'g'risi nimaligini bilmadim. Kimdir o'zi Google'da nimasini chizib chiqdi shekilla. Xo'p. Tak. Bu oldindan rahmat. From kimdanligi aniqmas. Xo'p. Buni to'g'risi umuman boshqatdan qilish kerak. Rang, logotip, aytaymi nima u bitta yaxshi chiqqan, mana pastdagi eng kichkina yozuvlar bor-ku, o'sha yaxshi chiqqan xolos. Qolgan hamma narsa yaxshi emas. Bu ham shu, bu ham shu, bu ham shu. Tak. Merry Christmas. Merry Happy New Year. Umuman Happy New Year yo'q-ku bu yerda. Nima-nimas Happy New Year. Usmart.uz. Lorem Ipsum. Da, bu prosta mashq uchun qilingan dizaynga o'xshayapti. Umuman-ganda soyalar sal nito, sal ishlov berish kerak. Mana oldilari yaxshi chiqibdi, lekin mana orqasi bu eng tugagan joyi soyani chaqir qilib qolgan.
Atak. Вот yozuvlar вообще musor. Juda ko'p. Naqangi bo'lmaydi. Juda nima? Kasha bo'yotibdi. Вот bu yerda rasmda o'zi normal chiqqan. Tak, ketdik. Yoz Academy. Juda sifatsiz yozuvlar, neto. Logotip. Qaytandir o'g'irlanganga o'xshaydi. Stok. Stokda. Hop, Farangiz Irkinova. Mano shrift juda eski shrift, keyin juda bir-biriga kigizib yoribdi bu yerda, nu tracking deydi. A shu narsa juda ham yaqin bo'lib ketgan. O'qilishi juda qiyin demoqchiman. O'ni belgisi teskari bo'ladi, pastdagi logotip juda sifatsiz va mana bu yozuvlar ham tanishni uramanda yozilgan. Вот. Umuman shriftlar hammasi eski. Lidzon o'quv markazi A1-A2 IELTS guruhlariga qabul boshlandi. Eng qizig'i nima deganligi bitta nima emas. Mana ingliz tili kursi bo'lsa kerak, eng asosiy narsa yozilmagan. 5 bola mahallasi namuna uylar. Вот, keyin demak stillar berilgan, bunaqangi как 3D effect, ya'ni bo'linganga o'xshagan. Вот, bo'rtib chiqqanga o'xshagan effekt, lekin yemagan. Bu hozir o'sha modada emas bunaqangi narsa. O, bir 15 yil oldin mana shunaqa narsalar juda moda bo'lgan. Lekin hozir bu narsa trend emas. Xunuk ko'rinadi. Xullas, chapcha ishlov berish kerak. Ishlov berish kerak. Geo Innovation Google Scholar. Xullas, nimaligini tushunmadim. Grafika sifatsiz. Hop, bu ham shu ahvol. Telefonda qilinganga o'xshaydi. Tak, International of Adventure juda yozuvlar ko'rimsiz, o'qib bo'lmaydigan darajada oqqa oq bilan yozib bo'lmaydi. Tak, mana bu nimalar, ptichkalar, o'sha Photoshopda o'zidagi ptich nimalar, ikonkalar. Bularni umuman ishlatish kerak emas, chunki juda eski ikonkalar hisoblanadi. Shunaqa, xullas umuman bu bannerda boshqa qilish kerak. Yana o'shunaqangi stil, juda xullas sifatsiz. Umuman o'chirib tashlab turib boshqadan qilish kerak. Bu ham shu ahvol. Tak, logo mockup effect. To'g'risi kimdir qilibdimi yoki tayyorini ishlatishganmi? Mockupga ham unchalik o'xshamaydi. Unchalik o'xshamaydi. Dizaynlar, UX, UI, biznesingizni virtual rivojlantiring. Ah. To'g'ri yozish kerak. Virtual bo'lmaydi, virtual bo'ladi. Keyin qanday qilib biznesni virtual rivojlantirish mumkin? Вот, realni rivojlantirsam undan ko'ra. Umuman gap mantiqan noto'g'ri. Packaging, motion, motion, SMM animation. Da, soyalar juda ham qo'pol. Soya xunuk. Soya bunaqa bo'lmaydi. Nor soyaning rangi qoramasligi har holda yaxshi lekin. Logo, logoning o'rniga birorta logo ishlatish kerak. Rasm juda sifatsiz. Sal tiniqroq rasm ishlatish kerak. Telegram kanal. Qanaqa Telegram kanal? Nima? Da. Xullas, shunaqa. Dizayn qilishdan maqsad yo'q. Zuhra Rahimova. Tak. Вот, realni proyektga o'xshagan bo'lsa, misol kimgadir ertadan keyin ko'rsatmoqchi bo'lsangiz ham, mana mana shunaqa ishlar qilganman deb turib, вот bersangiz bo'ladi, chunki unda klient ham ko'rib turib, aha, demak menga o'xshagan bo'lar ekanda meniki ham deganda qanga xulosa kelish kerak. Вот realni klientlar keyin chiqishi mumkin. Xo'p, kompyuteringizning xarakteristikasini ayta olasizmi? Bunda простой kompyuter hech qanaqangi bir nimasi yo'q. Ta Toshkentda rosa qor yog'yapti ekan, ko'rdik Instagram storieslarda. Tak, Sardor aka, 1 yillik tajriba bilan Envatoda savdo qilsa bo'ladimi? Tak, 1 yillik tajriba bilan Envatoda savdo qilish. Endi siz qanaqangi misol, hamma odam har xil. Bir xilga odam 1 yilda erishadi o'sha natijaga. Bir xilga odam 2 yil, 3 yil ketishi mumkin. Har xil. Sizni qilayotgan dizaynlaringizga qarab.
O'zbekistonda latin alfabet keçdimi mani? O Qozog'istonga salom. Xo'p, davom etamiz. Tak, frokti. Tak, ko'k rang xunuk. Yashil bilan yaxshi chiqishmagan. Yozuv lekin menga yoqdi. Yozilishi chiroyli. Shrift yaxshi ekan. Bunday vaziyatlarda ham biz sizga yordam beramiz. Evim kanal nomi. Qanday yordam beramiz? Nima ekan endi bu? Evim furnituri. Mebel magazin mi ekan? Xullas, bilmadim, tushunmadim reklamaga. Demak, soya yaxshi o'xshamagan va kompozitsiya bilan ranglari bir-biriga chiqishmagan. Uni to'g'irlash kerak. Ketdik. Nega aynan al-hadaya? Nimaga? Post demak javobi posta bo'lishi kerak, po-moyimda. Al-hadiya. Al-hadiya kombo qopti pasi. Javobi demak postda bo'lsa kerak, Instagramda pastida yoki Telegramda o'sha post pastida bo'lsa kerak. Mana dori darmonlar to'g'risi shprits juda xunuk ko'rinyapti. Va shprits ham Shutterstock'dagi qaytadan qirqib olinibdi. Вот stock foto bu. Yani üstida yozuvlari turibdi. Buni bunaqa qilish kerak emas. Xo'p, pastda mana uni soyasi uncha o'xshamagan yoki soya qo'yish kerak yoki qo'ymaslik kerak yo bir xil nimada bo'lsa mana demak dori bunaqangi nimada turibdi tekislikda turibdi anu dori darmonlar bo'lsa bunaqangi tekislikda turibdi yoki bunaqami qanaqa bunaqa xullas bir xil nimada bo'lsa tekislikda bo'lsa o'shanda orqadagi naqshlar ham juda chereschur ko'payib ketibdi. Shuning uchun boshqa qilish kerak. Demak, mana bu nimani ham, dorini ham, mana ko'ryapsizlar, butil, mana idishini, kapsul, mana nima rezervuarni, короче, sifatli rasmga olmagan, barmoq izlari, har xil qirilgan, sirilgan joylari turibdi, mana chekkalari mana tekis emas. Xullas, chotki bo'lish kerak. Reklamaga. Masofadan muhtojlarga ko'maklashing. PayMe. Mehrli qo'llar bo'lsa kerak-da endi. Mehrli yurtdoshlar ekan. Bo'lmuş. Bilmadim. Bilmadim. Qanchalik bu narsa ishlaydi? Mana u qiz illyustratsiya menga juda xunuk ko'rinyapti. Balki shuni o'zgartirish kerakdir. Orqadagi mana u fonlar ham, mana u nimalar ham, ikonkalar ham shart emas menimcha. Qur'on qalb shifosi. Rasm juda o'ta sifatsiz. Hali al-hadayani nimasi, foni. Hamma joyga bir xil fonni ishlatish kerak emas. Tak, siz shunday daraxt istarmidingiz? Ha, pulli. Короче, rasmlarni sifatli qirqish kerak. Mana chekkalarida oqlari qolib ketgan, buni qilib qirqish kerak emas. Dollarlarni ustiga yog'dirib qo'yibdi. Qarang, u как dollar o'sadigan daraxt demoqchi bo'lganda, uning uchun dollarni o'sha daraxtga kigiz borish kerakda. O'shanda как ulanib turganda qangi bo'lsa, bittasida o'sha mandarin, bittasida dollar. O'shanda mana tashqaridagi gullar ham shart emas. Qiz bola qilgan ekanda o'sha понятно. Qizlar shunaqa gullar, naqshlar. Company name. Yana o'sha nima? Demak, maqsad bo'lishi kerak. Rasmda sal sifatini yaxshilasa yaxshi bo'lardi, sal rang berib. Shunam hayotga qadam biz bilan. Hamma joyda bir xil shrift ketganmi nima? Bunda ham o'sha shrift, bunda ham o'sha shrift. Qaysi shrift bu? Robotomi?
Juda ham ranglar bir-biriga chiqishmagan. Mana logotipda boshqa ranglar, bunda boshqa ranglar. Qo'l rangi. Xullas shunaqa. Freelancers. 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 Nimaga endi bu bunaqa ekan? S, S ku bu F bilan bir xil qilib qo'yibdi-ku. Freelancersmi shunaqami axir mana. Kuni kecha Freelancers platformasiga test uchun o'z logotipimni yuborgan edim. Ularning ichida tipografik g'oyaga ega bo'lgan logo ham bor edi. Ushbu g'oyani ko'pchilik tanishlar ham oxirigacha tushunishmadi. Sizni ham uni ko'rsatmoqchiman. O'z fikr mo'xasang kutib qolaman. Avvalgi faqat rasmlarni ko'ring. Agar tushunarli bo'lmasa, qisqa bir animatsiyani ham ko'rishingiz mumkin. Muammo nimada deb o'ylaysiz? Freelancers. Freelancers. Da men tushundim buni, menimcha teskari qilsa ham xuddi shunaqangi o'qilsa kerak. Qani bunday qilamiz. Bunday qilsa ham, da. Bunaqa qilsa ham, bunaqa qilsa ham bir xil o'qilar ekan, tushunarli. Lekin freelancersga nima keragi bor o'sha funksiyani? Kerak emas menimcha. Mana. Da, mana. Demde qilsa ham o'sha holatga keladi, demde qilsa ham o'sha holatga kelar ekan. Xullas logotip menga umuman yoqmadi. Bu bo'lsa вообще menga yoqmadi. Animation. Так, stream uchun qanaqadir o'yinda streamiga shakllar bu. Sherxan PUBG Tommy Donat Panat stream qanaqadir nimaga shakllar bu? Twitch kami? Twitch nimaga bo'lsa kerak. Normalmi? Yaxshi menimcha. Yaxshi, yaxshi. Shu nimalar? Shriftlar joy-joyida. Xo'p. Nima bu? Red Fox mi-kan, ha? R. F bir xil ekanda, MD bo'lsa bir xil bo'lar ekan. Tak, bu yerda mana shu nima? Tak, mana bu belgi nima bu? Qanaqadir qanotmi, barkmi bilmadim. Bu narsa chiroyli emas. Ko'zga bilmadim, meni ko'zimga shunaqa ko'rinyapti. Bu yerda nima chiroyli ekan? Vot shriftlar, shrift chiroyli ekan. Shrift chiroyli, lekin u ham nima? Temaga mos emas. Bilmadim Red Fox nimaligini bilmadimmi? Balki to'g'ri kelar. Freelancers, freelancers.com. Mana bu ideya. Bundan biror nima chiqarsa bo'ladi. Bu yerda nima xato? Mana u zigzagli nimalar zigzagli shrift umuman o'zgartirish kerak, lekin mana shu g'oyani, ya'ni ikkita mishka mana rangi ham rangi ham to'g'risi ranglarni ham sal o'zgartirgan bo'lardim. Bu meditsinani ranglariga o'xshab ketyapti. Sal boshqa bir ikkita variantlarni ko'rish kerak. Boshqa shrift tanlab turib, o'sha mishkani, o'sha mana ideyani qoldirsa bo'laveradi. Bunday. O'sha orasida N hosil bo'ladigan qilib turib. Da, mana shu ideya. Shundan biror nima chiqarsa bo'ladi. Mana aytayapman-ku, bu u moldi shoqi bo'lib ketdi. Lekin shrift zo'r. Shrift bogatiy. Yangi hayot. Bu nima ekan endi bu? Logotip, xo'p, tushunarli, lekin nimani logotipligiga qarab turib baho bersak yaxshi bo'lardi. Demak, mana G xunuk, Maserati G si nimagadir menga yoqmaydi. Neto. Mana nima ham logotipam to'g'risi sal bilmadim qandaydir qo'polroqqa o'xshayapti. Qo'polroqqa o'xshayapti. Muslim Mo'minun M M S Muslim Mo'minun Muslim Mo'minun iqoil.
Qoyil maqom. Lekin tepadagi mana u yozuv bu tipa ornament sifatida ishlatilyapti-da. To'g'risi rosa mehnat qilingan, tushunib turibman-u, lekin uncha yemagan. Xafa bo'lmaysizlar. Logotip yozuvni bir qator qilish kerak menimcha, sal kichkinaroq qilib turib. Hozir yozuv ketma-ket bo'lib, mana bunda ham o'sha xato. Ha, bir kishi qilgan ekanda, demak. Bunda ham mana shunaqangi bir qatorli qilib qo'yish kerak. Uzun so'z emas ekan, yangi hayot misol. Bir qator qilish kerak. Bu buna qilib logotip qilish biroz noto'g'riga o'xshaydi. Oho, 197 ta ish bor ekan hali. Yaxshi, buni ko'rdik, buni ko'rdik, bularni ko'rdik, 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 bularni ko'rdik. Istanbul Mojito. Tak. Rasm bir qaraganda vot o'ziga jalb qiladigan, lekin bir qaraganda sifatsizga o'xshaydi nimagadir. Bilmayman nimaga. Ah. Muz buna qilib osmonda uchib turganligi chota sal neto. Keyin mana suvlar bunaqangi chachragan, vot orqa tarafda ham bir xira tutunga o'xshab bir narsa turibdi, vot u ham xiralashtiryapti. Logotip eng oxirida qolib ketgan, ustiga mana u yozuvlar chiqib ketgan. Nimaga pastda shuncha yozuv joy turibdi, uni pastroqqa tushirish kerak. Va biroz yana ishlash kerak. Shunaqa. Tak. Kommentariylarga bir qarab qo'yamiz. Tak, Sardor aka, pakej dizayn yo'nalishida video qiling, YouTube kanalingizda yo'q ekan. Xo'p, Sardor aka, dizaynimni olib ko'rdingizmi? Bir oy vaqtim ketdi, Guli Hakimova. Bilmadim, endi kelyapmiz-da mana. Tak. Assalomu alaykum. Photoshopni o'rganish uchun qanday kompyuter kerak? Kompyuter bilmadim, o'rnatib ko'ring, bilib olasiz. Ishlasa bo'ldi, ishlayverasiz. Tak, Telegram rasmini sifatini buzadi. Salom, Gilroy bo'lsa kerak. Aka, biror tasinikini maqtang. Maqtaydigan ish hali chiqqan yo'q-da. Chiqsin, maqtaymiz. Rahmat, Freelance with Fox edi shekilli. Tak, yangi hayot menga yoqmadi, juda tiqilinch. Logo yaxshi, lekin shrift menimcha yaxshi emas. Assalomu alaykum, Freelance with Red Fox edi, tashmasan kim tayyorladi buni? Sardor aka, hozir o'z Zenatoga asosan ko'proq nimalarni sotyapsiz? Biz videoroliklar sotamiz, veb-sayt sotamiz. Tak, assalomu alaykum, After Effect haqida bilasizmi? Bilsangiz, uroklar chiqaring. After Effect haqida bilaman, lekin o'rgatadigan darajada emas. Tak, Black Friday. Free Fashion Stories. Juda sodda bo'lib qolgan, prostoy. Shriftlarni shriftlarni joylashuvini o'zgartirish kerak. Jizzak Tel Bazar, mana u yashil rang buzyapti. Buzyapti, juda xunuk yashil. Tak. Bu yerda ham, bu yerda nima niyat o'yatayapti? telefon bunaqa bo'lmaydi-da. Kimda hozir shunaqangi telefon bor? Bunaqangi telefon hech kimda yo'q. Hammada uzunchoq telefon bo'lib ketgan-ku. Bu niyat nimasi? Razreshenie bunaqa bo'lmaydi telefondagi. Shunaqa ko'zga g'alati ko'rinyapti-da sразу. Uzunchoq bo'ladi telefon, sal ingichkalashtirish kerak bunaqasiga. Ranglarga keladigan bo'lsak, sariq mana orqadagi mana chiroyli gradient, mana pushti, ko'k, bunaqangi yaxshi gradient bo'lgan, lekin sariq bo'zyapti. Da, yangi boshlaganlar uchun bunaqa xatolarni qilish tabiiy. Abiona yoki nima ekan bu? Menyu. Tak, hammasi 000 mi? 00. Tekinmi bu? Tak, biz grafikaga e'tibor beraylik, bo'lmasam, obslujivanie 10%. Tak, obslujivanie minus 10% bo'lmaydi-da, просто 10% menimcha bo'ladi. Plus free. Ranglar normalni. Rang qora
Da. Yaxshi, muayyanda chiroyli. Yozuvlarni biroz sal kichkinalashtirish kerak. Juda misol to'rtburchak berilgan bo'lsa, shu to'rtburchakka tiqiltirib kattalashtirib yozish shart emas. Sal havo deydi, vozduh berilsa o'sha joylarga. Bundan ham chiroyli bo'ladi. Вот bu tarafdagi mayda yozuvlarni sal nima qilish kerak? Вот tipografika bilan ishlash kerak. Qolgan joylari yaxshi. Normal. Вот. Pitta bo'lib qopti. Lavash. Rasmlarni mana yaxshi chiqqan, zo'r chiqqan, lekin rasmlarni nimasi? Вот mutniy. Rangini oshirish kerak. U hue saturation'da Ctrl U'ni bosib turib bir 20%, 25% qo'shaverish kerak. Yaxshi chiqadi. Mana bunda sal rang bor. Bunday mazzalida hot doglarda yegisi keladi. Rangi zo'r bo'lishi kerak, sochni bo'lishi kerak-da. Bunday ko'rganda сразу ko'zga tashlanadigan, yegisi kelib ketadigan bo'lishi kerak. Menu. Bu menu bu Fiona'nın ikinci hıl nimas şekil bu ha. İkin bu nargi nima yaxshi edi, stil yaxshi edi. Bu bo'lmabdi. Bu mana yashil rang ayniqsa u g'ashingni kiygizyapti. Tak, Majesty. Bu просто stok ha. İnternetdan olib turib. Mana nuqta nuqta bitta ham bormi o'sha nuqta nuqta. Вот mana nuqta nuqta bu sochga emas, bu ko'proq hali tatuirovkaga o'xshaydi. Shuning uchun bunaqangi qilmaslik kerak. Просто chiziq qilib qo'yish kerak bunday. O'sha mana chekkani. Nima deydi? Kantovka deydimi? O'sha yerda. Shunaqa. Murod. Murod. Agar shunaqangi chiqsa haqiqatdan nima? Va? Biznes karta norm bo'laveradi. Afiona. Yo, bu bo'lmaydi. Bu o'sha qora yaxshi edi. Norm. Rus tilidan o'qituvchi kerak. Nam nujna uchitelnitsa. Alfajr Akademi. Vakansiya. Ne bo'lar? Yaxshi. Boburjon Soliyev. Instagram. Da yaxshi zo'r, lekin soya nito, soya mana orqa tarafdagi qorani olib tashlash kerak. Ana shu juda xunuk qilib turibdi. Qolgan joyi yaxshi zo'r. Infoshop. Mana aylanani ichiga berilgan сразу anaqa освещение. Nima deydi o'shani? Unaqa xullas. Blur. O'shani olib tashlash kerak. Tak. Yaxshi, qolgan joyi yaxshi. Pastdagi xullas mana u nimalar? Ha, shriftlar bilan ishlash kerak ekan. Nito shrift qanaqadir. Chiroyli emas. Shukrullo Tojinazarov. Tak, bu saytga Envato Alan Walker. Alan Walker mi şu hakikaten? Alan Walker bunu nasıl şekilliyor? Tak, şrift, eğer katta harfler bile yazılsa, kutu şu, bana tepede menü turptu. Вот bunda normalni yok şey yaptı. Normalni görünüyor yaptı. Lekin kiçkin harfliler önce nice. Tepada menu slishkim ko'payib ketgan.
Bu maksimum 5 ta, 4 ta bo'lsa yetadi. Bir-birini keyin ichiga o'sha misol uchun about ichiga servisni tiqib olsa bo'laveradi yoki bo'lmasa наоборот. Yoki mana service experience bitta narsa mana works ham o'sha bitta narsa bo'lishi kerak. Вот. Xullas bir-birini ichiga kiradigan narsalarni dub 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 tiqib olaverish kerak. Rasm agar rasm nima bo'lsa shunaqangi qo'yiladigan bo'lsa, вот nima zo'r, bu оттенки yaxshi berilgan, fon qora emas, ну типа haligi ko'kka yaqin qanaqadir nima ishlatilgan, normalni chiqqan, вот типографика bilan ishlash kerak, uncha не интересно bu, betam shunaqa, да, типографика, да, shrift yaxshi emas, bunaqa shrift ishlatish kerak emas. Да. Вот, главный экран қандайдыр баланс. Вот. Расым мана бу тарафта joy көп қойган. Бу тарафта расым чекеге тықылып қойган. Яғни хава нима вот оптический баланс дейді бұл нәрсені. Хұлас у тарафтан қанша бос жой қойган болса, бу тарафтан ҳам ошунақанги ўзини компенсация қиладиган ўша жой қолиш керак. Ҳозир типа мындай бўлиб сурилиб қолганга ўхшайди бир тарафга. Xullas, web dizayn ko'p ishlash kerak. Ko'p ishlash kerak hali. Tak, davom etamiz. Bu nima ekan bu? Tushunmaganski. Перевод консалт. Логотип бунчалик зор эмас, лекин умуман алганда тартипли. Мындака. Умуман визитка чиройли. Визитка тартипли. Мана QR кодни нималарга аниқ бас ёзиб қўйиш керакми ёки шарт эмасмикин? Мана мисол учун QR код просто так қўйиб қўйиш билмадим. Балки ёзиб қўйиш керакдир. Да, шарт эмас. Xullas norm. Logotip lekin menga uncha yoqmadi. Biznes karta zo'r. Так, bu oddiy internetdan ko'chirib olingan narsa. Просто так yozuv yozib qo'yishgan, pastda grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha shaxsiy amaliyotchilar amalga oshirish borasida yaratilgan diplom namunasi. Yo'q, xudo. Atom Academy. Eng haligi shriftlarni eskisini ishlat degan bo'lsa ham, o'shalarning ichidan ham eng eskilarida bu. Xullas. Ну, яхшы. График дизайнер керек. Дизайн академия. Дизайн. График дизайнер керек. Дизайнус. Grafik dizayner kerak ekan, vakansiya ekan. Ko'ryapsizlarmi? Mana design.uz ga yozinglar. Poldagi mana nimalar, ikonkalar shart emas menimcha. Vakansiya degan orqa tarafdagi yozuv ham shart emas. Да. Кейін бұл қора білін ішілді. Вот, қарайым. Иконкалар, енді үші Photoshop, Illustrator, InDesignді біліш керек деген нәрсе екен. Біттасы төрбұрчак, біттасы вот чекасы закругленный. Амасыны бір қыл стилді қып қой орын, мысал үшін. Рәңгіні вохоп, мәні, чорны белый қылыш қарар қыпсылар. Демәк, нама қылыш керек, амасыны бір қыл рәң қылыш керек. Агар бір қыл болмаса, демәк, рәңлі қылыш керек үнді. Oddiy mantiq. Hozir bittasi qora, bittasi umuman bir g'alati, bir bosilganga o'xshab turibdimi, ustidan bir narsa chaplab qo'yganga o'xshaydi. Xullas stilini ham bir xil, rangini ham bir xil qilish kerak. Svet o'chib qolmasa bo'ldi bizda. Da. Davom etamiz. Bu nima ekan bu? Ta'limga kirish.
qanaqadir maktabga prezentatsiya shaklida bu o'qituvchilarga. Tak, bir xilgi nimalar, ssenalar yaxshi. Mana mana bitta ikkita gapli ssenalar yaxshi, lekin mana unga o'xshagan qani, vot manga o'xshagan doston gaplarni videoda yoki prezentatsiyada hech kim o'qimaydi bu narsalarni. Shuning uchun, misol uchun, fanning vazifasi deb turib, o'sha joyga kelganda mana gaplarni bo'lib tashlash kerakmi? Vot prezentatsiyani slaydlari juda ko'p bo'lsa ham bo'laveradi. Asosiysi kimdir o'qish kerakda uni. Prezentatsiyadan maqsad nima? Qanaqadir informatsiyani, ma'lumotlarni odamlarga berish. Bunaqa holatda, misol uchun, men bunaqa lobster shrift bilan men hech qachon o'qimayman buni. Bo'lishi mumkin. Mana innovatsiya, vot shunga o'xshagan chiroyli. Mana ularni sal pal bunday qo'lini qimirlatib qo'yganda ham sal kallasini bunday qilib qo'yish After Effect'da unchalik qiyin ish emas. Mana zvonoklarda bunday qilsa, vot juda ham ko'p informatsiya. Mana qaysi biridan boshlab o'qishni bilmaysan. 5 ta bosqich. Nimani 5 ta bosqichi? Vot u keyin tepadagini o'qish kerak. Xullas, vot mana professional ta'lim. Qanaqadir animatsiyachalar, shunaqachalarni ishlatish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Ta'limga kirish maftuna. Xullas, yaxshi. Red Fox Juniorni ortda qoldiring. Vot bir qaraganda, vot сразу jalb qiladigan grafika, lekin grafika o'ta sifatsiz. O, yo'lda ham bittasi xiralashib ketibdi. Lekin tagi tiniq turibdi. Ne to? Middle. Короче, grafika yozuvlarni umuman o'zgartirish kerak. Yozuvlar chota ne to? Mana tepadagi ham yozuv ham haliga aytgan eskirgan stil. Qanaqadir kompanovkalar yaxshi emas. Bir qaraganda lekin jalb qiladigan odam nima ekan deb turib qaraydi. Online ingliz tili kursi norm. Menga yoqdi. Yana biroz effektlar berilsa. Vot qizni destitini o'rtaga qo'yish kerak. Ano qarang. Vot asosiysi bu yerda hozir qizda, qiz telefonni o'rtasida o'tirgan bo'lganda, ya'ni mana ekranni shunday o'rtasidan bo'lsak, ha? Mana manetga to'g'ri kelibdi. Qizni sal chaproqqa surib turib, sal pastroqqa tushirish kerak. Keyin soya. Soya ne to? Unga o'xshamagan. Soyani o'xshatish kerak. Вот mana kitob soyasi bo'limini normalni. Yo'q, jab normalni ham emas. Chunki mana telefonda soyasi вот pastga tushib, pastga tushyapti, chunki yorug'lik tepadan tushyapti. Kitob soyasi u tomonga ketyapti, yorug'lik bu tarafdan kelayotgan. Xullas, quyoshni bir xil qilish kerak. Quyosh bitta joyda turadi. Mana tasavvur qilinglar, mana qizga umuman yorug'lik bu tarafdan ko'proq tushayotganga o'xshaydi. O'shaning uchun soyani ham o'shanga yarasha qilinsa, eng asosiy mana shunaqangi nimalarda, manipulyatsiyalarda e'tibor berish kerak bo'lgan narsa bu soyalar. Soya, yorug'lik bilan soya. O'shanda bir-biri bilan chiqishadi. U bir-birini ustiga bunday qilib kiydirib qo'ygan bilan chiroyli bo'lib qolmaydi. Notabiiy. Odamning ko'zi tabiiy narsalarga o'rgangan bo'ladi. O'shaning uchun vot mantiq de вот logikani ishlatish kerak hamma narsada. Notabiiy narsa odamning ko'ziga сразу soxtaga o'xshab ko'rinadi. Chunki ne to'da nimadir. Soyalar ne to, boshqasi ne to. Grafikada сразу bilinib qoladi keyin. Ammo keyin tipografika bilan yana jiddiy ishlash kerak. Tak. Menyu juda rasmlar sifatsiz. Umuman boshqa qilish kerak.
Takbir. Komentarlarni bir o'qib qo'yamiz. Tak, salom Sardor aka, web dizayn ham yaratasizmi yoki faqat web dizaynlarni yaratib web developerlarga sotasizmi? Dizaynerman, web dizayn sotam. Nima? Web nima? Sayt chizaman. Shu xolos. Men programmist emasman. Tak. Photoshop'ni o'rganishga qancha vaqt ketadi? Bilmadim, o'zingizga bog'liq. Dizayn bo'yicha biror bir o'zingiz uchun arzirli manba bo'lsa ayting. Albatta, siz qiziqqan dizaynlar ham aytsangiz. Manba? Men qiziqadigan manba endi mana yerda mana meni Instagramimga kirsalaring, Kadirov Group deb Instagramga yozsalaring, o'sha yerda men podpiska bo'lganlarni ochsalaring, o'sha yerda nima bor? Man dizayn bo'yicha kanallar juda ko'p mana. O'shalarda har xil narsalar keladi. Logotiplar, veb saytlar, har xil animatsiyalar, mana veb dizaynlar, har xil illustratsiyalar. O'shalarni bemalol ko'rib chiqsalaring bo'laveradi. Vot zo'r manba mana shu narsa. Misol ko'rib-ko'rib ketaveraman. Yoqqaniga saqlab qo'yaman, ertadan keyin kerak bo'lishi mumkin. Har xil ranglar bo'lishi mumkin. Qanaqadir struktura bo'lishi mumkin. Qanaqadir har xil verskalar bo'lishi mumkin. Bitta bir kishini nimasini nima qilmayman, kuzatmayman. Ko'pchilikni birdaniga kuzatsangiz o'shanda foydasi ko'proq bo'ladi. Xo'p, Sardor aka, siz uchun mobile app dizaynga eng universal dastur qaysi? Umuman web dizayn, app dizayn, bular hammasi menimcha Figma yaxshi. Hozir oxirgi paytlarda juda kuchayib ketdi. Tak, qaysi manzilga jo'natiladi ishlarni? Xudo. Mana videoni tagiga yozib qo'yganman. Yozuvni o'qish kerakda. Qanday qilib o'sha narsani ko'rmaslik mumkin yoki bilmaslik mumkin? Aka, assalomu alaykum. Freepikda pul ishlash haqida ham aytib o'tsangiz. Freepikda men pul ishlab ko'rmaganman. Shuning uchun bir narsa deya olmayman. Sardor aka, o'zingiz yana qaysi yaxshi dizaynerlarni bilasiz, faqat yaxshi chiqadigan? Da, aytyapmanku, unaqangimini bitta dizaynerni bilmayman. Undan ko'ra o'sha kanallarni kuzatib boraverish kerak, juda ham ko'p nimalarni. Envatoga sotadigan videolaringizni qaysi programmalarda? Photoshop, After Effect. Так. Jonli efir qilyapsizmi? Yo'q, qilmayaptilar. Yo'q, prosata. Yuqorida tayyorlangan sertifikat internetdan qarab o'rganish uchun tayyorlangan ish. Sizlarda ham svet o'chib turadimi? Svet o'chadi, bugun 2 marta o'chdi. Nimadir bo'ldi, avariya bo'ldimi? Сразу yondi-yu 2 minutda. Tak, assalomu alaykum. Bu yoqda 3D grafika to'g'risida ma'lumot bo'ladimi? Yo, juda ham ehtimolligi kam. Grafik dizayner kimga kerak? Kimga kerak ishga? Da, dizaynlarni qatga jo'natish kerak feedback olish uchun. Aytyapmanku, videoga yozib qo'yganman katta qilib, qizil ramkani ichiga. Menga debdi kimdir. Sardor aka, Buxorodanmisiz? Yo'q, Farg'onadan. Tak, Sahranit bo'ladimi? Sahranit qilib qo'yamiz. Depression. Man Toshkent. Fibonacci, oltin proporsiya qanday fikringiz? Golden ratio. Ну, yaxshi. Grafik dizaynerlik yoki web dizaynerlik maslahat berasizmi? Qaysi biri maslahat bersa dizaynga qiziqadiganlarga? Da, men uni bilmayman. Ikkisi ham umuman ikki xil soha. Misol uchun
Doktor deylik ya, doktor kim bo'lishi mumkin? Stomatolog bo'lishi mumkin, nevropatolog bo'lishi mumkin, yana nima bo'lishi mumkin? Har xil jarroh bo'lishi mumkin. Вот, qaysi biriga ko'proq odam qiziqsa, qaysi birida qobiliyati ko'proq deb o'zini hisoblasa, o'sha yo'nalishga qiziqib ketadi-da. Dizayn degani endi bu juda ichidagi yo'nalishlar bir-biri bilan umuman farq qiladi. No, bir-birini ishini tushunadi-ku, lekin nima deydi? Web dizayn bilan grafik dizayn umuman boshqa soha. Siz qaysi birida yaxshiroq bo'lsangiz, o'shani tanlashingiz kerak. Nega buncha qo'polsiz? Hech ham qo'polmasman. Ay, bitta rasmga ko'p vaqt sarflayapsiz, Sardor aka. Hamon dizayn haqida qisqaroq fikr bildirib keta qoling. Так, grafik dizayn O'zbekistonda qanaqa darajada deb o'ylaysiz? Yaxshi, juda yaxshi. Botdagilarni ko'ring. Aka, qolgan dizaynlarni ham ko'ring, qolib ketmasin. Xohlasa qolib ketmaydi, ko'ramiz. Так, davom etamiz. Так, bu anu video nimadagi nima? Oxirgi darslardan bittasi. По-моему, oxirgi darsmidi? Ha? YouTube'dagi. Yaxshi, zo'r. Почти bir xil. Juda yaxshi. Trendde bo'l. Vay kalpak. Ey. Bo'laveradi yaxshi. Tak. Best walker. Travel to Istanbul. Xullas umuman boshqatdan qilish kerak. Bu dizayn emas. Steak Namangali. Xuddi xayolimda mana go'sht pastga tushib ketaman deb turganga o'xshab. Silliq bunday. Ochil dasturxon. Xullas yana biroz ishlash kerak. Tex Shoh Apple Watch. Shop Now. Tak, grafika yaxshi, normal, lekin o tekstlar bilan ishlashda komponovka yo'q. Nimaga bu chap tomonga surilgan? Chunki manada mana nima turibdi, ikkala tarafdan bir xil bo'lib, tipa mana element turish kerak. A uning uchun yozuvga xalaqit qilib turish kerak. Lekin asosiy narsa bizda yozuv. Yozuvda bo'lsa chekkaga chiqarib qo'yishibdi. Odamlarga simmetriya yoqadi. Simmetriyani hisobga olish kerak. Ya'ni ikkala tomondan bir xil joy qolish kerak asosiy narsada, ya'ni tekstda. Bu tekstni o'rtaga yozish kerak, mana bunga o'xshatib turib. Keyin elementlarni tekstga qarab turib joylashtirish kerak. Ya'ni sizda teskarisi, sizda tekstni elementga qarab turib joylashtirgansiz. Ya'ni asosiy narsani qo'shimcha narsaga qarab turib joylashtirib bo'lmaydi. Tak. Manipulyatsiya juda chiroyli. Menga yoqdi. Zo'r. Biroz sifati sal nimaroq? Atak normalni. Yorug'liklar joy-joyida. Mana nima ham zo'r tushibdi. Yorug'ligi ham chotki to'g'ri tushgan. Soya. Zo'r. Chiroyli. Chotki. Bu ham chotki. Menga yoqdi. Ranglar yaxshi. Illustratsiya chiroyli. Kuz. Normalni. Tak. Grafika norm. Zo'r, menga yoqdi. Chotki. Faqat mana bu narsa jichi nima kachetvasi xiraroq ekan. Вот zigzag bo'yatibdi. Вот. Sal sifatli vektorli narsalar qilinsa, umuman mana shu grafikada sifatsiz narsalar ko'p. Mana gul ham sifatsiz. Razrishniyasi kam. Mana bu naqsh shunaqa. Xullas ishlatish kerak sifatli narsalarni. Salah. Normal. Bitta yomon narsa mana futbol stories degan logotip. Shuni umuman olib tashlash kerak. O'shanda cho'tki chiqadi. Zo'r bo'lib qoladi. Grafik dizayner Azizbek. Cho'tki. Buni men gruppada ko'rdim. Yaxshi chiqqan.
Bunu menga ranglari yoqmadi. Ranglarni o'zgartirish kerak, juda xunuk. Mana u pushti, ayniqsa juda ko'zga tashlanyapti. Haligi ko'zni chaqadigan. Keyin tekstlar ham juda naqa. Tipografika bilan ishlash kerak, mana shriftlarni almashtirish kerak. Hamma yoqda har xil shriftlar bo'yotibdi. Da umoganda boshqa qilish kerak. Yangi hayot tumani. Bu to'g'risi bo'lmaydi. Bu prosta stokdan olib turib. Bu logotipni qasi ketmaydi. Yangi hayot tumani degani bu Toshkentdagi yangi tumanmi? O'shanga logotip konkursmi bir narsa bo'layotgandi. Unga aniq bo'lmaydi. Move faster, soya juda qo'pol almashtirish kerak. I shriftni ham o'zgartirish kerak. Sherxon Sport Club. 3 yulduz degani nima ekan bu? 2020-yil. Вот mana shitni nimasi? Xira. Вот nimasi? Umuman shit вот vektorni emas. Mana mana tiniq turibdi, shit chekkasi nimaga xira qilingan bilmayman. Sherxon. Tipografika bilan ishlash kerak. Sherni bu bilmadim. Video Max faqat kino siz uchun multidan juda sifatsiz rasm. Так, frukti, kompanovka yaxshi emas. O'ng taraf, chap taraf, mana asosiy pastdagi yozuv production company degani umuman kerak emas menimcha. Umuman buni yozuvni vobshe olib tashlasa ham bo'laveradi. Xuddi shuni qo'yib turib, hamma tomonidan deb bir xilda qilinsa, men tiqilib qolgan chekkalarda havo yo'q. Per la vita. O'qilishi juda qiyin ekan. Xullas yana bir ikkita variantlar qilish kerak. Order now. Orqa tarafdagi mana nima? Illustratsiyalar. Ikonkalar yaxshi emas. Frukti. Ya bo'lmaydi. Nuriddin Jumaniyozov. Xullas NJ qilmoqchi bo'lgan bo'lsa kerak endi. Lekin o'xshamagan. Umuman boshqa qilish kerak, bu dizayn emas. Так, fayl jo'natmanglar, faqat foto jo'natinglar. Так, boshqa qilish kerak. Tipografika bilan ishlash kerak, yozuvlar juda xunuk. Rang xunuk, yozuvlar xunuk. Tekst mana rasm kompanovka yaxshi emas. Bo'sh joylar ko'p monitorlarda, nimaga bilmayman. Так, umuman boshqa qilish kerak. Bu normal. Chunki bu o'zimning dizaynimda. Mana qarang, bir xil stil bo'lgani uchun sraz ko'zga tashlanyapti. Cho'tki chiqqan. Bu qorda turganga o'xshaydi. Bo'pti. Так, rasm nimagadir buzishibdi. Rangi jicha neto. Balki o'zimda rangimdir o'sha paytda neto tanlagandirman, lekin mana hozir o'zi ko'zimga xunuk ko'rinyapti. Так, 750 mingga unaqangi naushnik bor ekan. Hyper mi? 750 ming so'm deb yozib qo'yish kerak. Ну, normal. Так, bardak nimagadir musorga o'xshayapti mana bu narsalar. Mokapchik. Quarantine. Oyda yuribdi aka, bu yerda karantin bo'yib yozibdi. Yaxshi. Так, humans live on the earth, not whites and blacks. Grafika zo'r o'xshagan cho'tki. Yozuv ham. Yozuv katta bo'lib qo'ygan. Sal yozuvni kichraytirish kerak menimcha. Так, tea time. Soyalar neto. Qolgan joylar yaxshi. Hamma yerda kamera ko'rinib qopti, yaltillaganda. Reflection. Так, ice cream juda naqangi grafika вот qaytdan nimaligi bir-biriga kiyishib matta mana udishda bo'lsa kerak. Ah, yegilarim kelib ketdi. Yemini ko'rdik.
Так, adya. Adya. Ya bo meydu. Dawit kardiyologist. Bo meydu. Voltex bosa girege. De onun tur onun alt burçaklarda ne magnuması var bulmadım. Bu akyanın mı cünet diyeceğim hayır onu. Bu ne mi akyan bu bana gül. Şöyle de. Просто разом, ну. Ох, шамаган. Автотех. Автотех ке болу рад. Канчали узап болса хам, білім алышке барылады. Улас графика ondan başka işler gerek. Do you speak English? Tushunmadım demasdan o'rganishni boshla. Bu bitta odam qilgan bo'lsa kerak. Hayles master. Tushunarli. Bu naqadir jurnaldan olib nima qilmoqchi bo'lishgan, lekin o'xshamagan. Jurnaldagilarni ko'ringlar, bitta tipografika вообще zo'r ishlatiladi. Так. Авиакасса. Так, компоновка yaxshi emas. Pastdan juda ko'p joy qolgan. Matdan nimaga endi o'rtaga hamma narsani tiqishtirib yuborishgan bilmadim. Biletlarda bunaqa uchib yurgani shart emas, mana ular buzyapti. Blurli. Orqa tarafdagi mana kartani rangi qoraligi ham. Вот не то. Yerda bor karta o'zi. Kartani 2 marta ishlatibsizlar-da. Sen hali ham IELTS olmadın mı? Onda olga. Vah xudo. Faqat shunaqangi ekan da sizlar nimalaringa? Tak. Boshqa qilish kerak. Moha Akbar Baraka. Mahsulot sertifikatlangan. Chuman, prosta M mi? M. Просто мы. Моха Акбар Бараке. Я меня логотип ничего не надо. Кардинар. Авточехлы и накидки. Mana u narsa qanaqa to'g'ri plastmassaga o'xshaydi. O'tirgin kelmaydi nimagadir. Soxtaga o'xshaydi, bilmayman. Mahsulot kom. Nu normal, menga yoqdi. Yaxshi. Qayta jo'natmanglar. Baribir ko'rmayman. Romitan lavash. Tak, soya ne to? İşlash kerak. Ya birorta ish kelmayapti, bir normal bir vaqt yuboradigan. Chotki chotki ishlardan jo'natsalaring bo'lmaydimi? Bel og'rig'iga buni yalang'och odamni qo'yish shart emas-da. Asos o'zbek tilidan qo'llanma, Hasanboy. O'zbek tilidan qo'llanma Farg'ona nashriyoti 2020. Oy. Tomoq qurib ketdi gapirib. Davom etamiz. Vakansi IELTS teacher. Bo'lmaydi, bo'lmaydi.
Bilmadım. Prosta illüstrasyalar. Bu ham nima gör? Hammasi razishinasi bularda xira. Prosta qaytdan turib internetdan ko'chirib olib turib, soya qo'yib qo'yganga o'xshaydi. Mana mana uni o'zi chizib chiqqan buni aqli Figma'da. Mana uni ham, buni ham qaytdan turib internetdan ko'chirib olganga o'xshaydi. Bilmayman. Jannatim qaynam. Jannatim qaynam. Ba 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 ba. Va kaka mu kaka. Retro stil. Menga yoqdi ranglar zo'r ekan. Вот, открытка зор. Марка дидим, чётки. Яхшы. Ой, язуларны кара көплигин. Булмайды. Нема үчүн фашотны таңлаш керек? Даими буйрутмалар, креатив ёндашуу, тажрибалы жамоа. Яхшы. Так. Bu glitch effect look etip diyor ama asla bulmaydı bu musur gökşeydi. Bir an şu cüde tekstler bardak, tekst bardak. Da köpçülüğü de şunarsa borurken demek tekst bulan işlerde cüde köp demek kemçülükler. Bana tekst bulman yakşamaz, tekst yakşamaz, tekst yakşamaz. Tekstler bulan işlerde durgen iş gerek. Onun için ne kılış gerek. Bana tekstler mana bunda tek salpal yaxshi. Bunda ham tekst salpal yaxshi desa bo'laveradi. Tak, mana bunda tekst. Xullas komponovka yaxshi emas ekan bunda. Mana maytda shuncha joy turibdi. Maytda hamma yoqqa tiqilib, siqilib ketgan. Boshqa do'konlardan topa olmadingizmi? Evimda topiladi. Nima ekan endi bu? Ha, bu boshida ham ko'rdik-ya o'sha narsani. Tushunmadik. Mana yana tushunmayapmiz. Xullas, akani rasmi juda xira. Tak, fayllarni ochmayman. O'zlaringdan ko'ringlar. Faqat foto tashlanglar, foto. Mir. Nima ekan endi bu? Yozuv o'qib bo'lmayapti nimaligini. Shinam hayotga qadam minimal ranglar juda xunuk farg'onaliklar tezkor yangiliklar kanali farg'onaning rasmi juda xira yovvoyi tabiat bunda ham xira mana rasmlar orqa taraf tiniq turibdi xuddi haligi kameraga olsangiz fokusni orqa tarafga u orqadagi nimalarga to'g'irlab qo'yadi-yu shunaqa bo'lib qolgan Xoja Design normal. Rasm biroz sifatsiz ekan. Agar rasmni chotki qilib boshqatdan telefonda olingan rasm emas. Nima qilish kerak? 69 degan sweater ham keyin bilmadim. 69. Samsung bilan yangicha qarash. Telefonni kattalashtirish kerak. Samsungning logotipi juda xira. Lekin shrifti yaxshi. Так, Samsung. Orqa tarafda qanaqadir eski mashina turibdi. Rasmga olsa chiroyli bo'lib qoladimi? SMM. Voy, bardagi xona musor bo'yotibdi. Bunaqa qilmaslik kerak. Deh, ko'rib ketursam-chi, ha? Так. Think different. Tepadagi mana elementlar shart emas. Betta nima chatoq aytaymi? Evim boshqa do'konlarda topa olmadingizmi? Yana o'sha muammo. Nimaligi aniq bas bu evim furnitura. Nima u furnitura? Nima u mebelmi? Qurilishmi bunaqangi? Santexnikami bunaqangi? Apparaturalarmi? Yo, vobshe hamma narsani sotadigan narsami? Xullas bilmadim. Konkretni yozish kerak misol uchun sizga bunaqa narsalar kerakmi? Marhamat, evimda bor desa yaxshi chiqadi.
Demek grafik yakışmaz. Renkler tufta. Barcası bolajörler için. Yakışı. Tepede yazı da stilimin yokmadı. Tek. Yep bulup herkes saladı. Kinder sürpriz. Yazı da stili. Fast food. Umman şerifte uzgartırış gerek. Farsajda şeriftini. Freelancer loyihasida da testdan o'tish uchun otish uchun testdan otish uchun Turon o'quv markazi yana Ali aka qilgan shekillar buni nuqul shuna og'zi ochilib turgan qizlarni rasmini qo'yishni yaxshi ko'rar ekanku. Tak super ovqat burger yozuv uncha neto'g'ri rasm juda sifatsiz qirqilgan. Design Club ranglar juda xunuk. Bu nimada bu shunaqa qilsa bo'ladi. OBS'dami? OBS 26 11 meniki qanaqa? 26 11 64 bit. Meniki ham shu-ku. Start streaming. Ozodbek. Haliga bitta kino bor edi, oti nima edi? Shu kinoni logotipiga o'sha stilda ekanda, kesilgan. Umuman boshqa qilish kerak. Pastdagi rang juda xunuk va qora rang neto. Turkiyada ta'lim 50%. Ağda tufta logotip, bir ağda tufta logotip. Ben o yazı yaxşı lekin. Normalde. Ne to? Bunda bizni online ismim kursumuz tekinge organik. Yaxshi. Bo'laveradi. Effectus. Так, не то. Voy, top bu yoqqa chiqib ketyaptimi? Tipa kameraning linzasidan. Ne, не то. Umuman boshqa qilish kerak. Ozodbek Xayrullayev. Yaxshi, chiroyli. Dilshod Stone. Bu tishni nimasi nimaga yarim og'da yarim bog'da so'roq o'xshaydi bir qirqga o'xshaydi. Tvoy novi drug dostavkoy na dom happy pet. Так tekstlar juda bir biriga kiyishib ketibdi. Kerning mo tracking deydimi Kerning xullas o'shani yaqin juda ham orasi yaqin bo'lib ketgan. Da qora rang netoda qora ishlatmaslik kerak. Teamwork. Aksiya. 25 000 dolar. Shoshiling. Hyundai mi bu? Muhammad Jonku. Pul sarflamasdan biznes boshlash. Oybek aka. Oybek aka ana ancha nimalari yaxshi bo'lib qoldi previewlari. Kim ishlayotgan bo'lsa ham. Kim ishlayotganini ko'rib olaylik-chi qani kim ishlayapti ekan. Yaxshi chiqyapti. Faqat Oybek akaning rasmlari tufta xolos. Orqadagi grafika yaxshi. O ranglar boshqalar. Oybek akaga sal hali kontrni svetlarni berib, sal ishlov berish kerak. Tung tung tung. Al hadaya. Bu oldingilariga qaraganda sal pal sifatli chiqibdi mana shu. Kim qilyapti ekan? Vegeta degan qilyapti ekan. Work time. Abitdan keyin o kechgacha ishlar ekan. Okay. Так. Telegram mı kanaka program mı bu? Akar azamdan çöntürüp durup tükü. Ulan tag ham koyasız mı?
Ja musor deb tashlamang, kimdir birinchi ishlaridan biri aka. Endi shunaqa deydi-da, musorda musor deydi-da. Shunam hayotga qadam. Da bu ancha yaxshi. Mana blur shart emas. Keyin mana palmalarni chekasida oqlari qolib ketgan. Shularni iloji boricha yo'qotish kerak. Keyin qandaydir mashina sal qiyshiqqa o'xshayaptimi? Bu taraftan sarık rengde çürüşke hareket kılışken, lakin önce kokuşamayken. De. Bu ya tepedeki yakışır ağıdı bundan göre. Bu bana palmadaki ağıklar yine yan bilini koyayım. Sarık rengi bu maptı. Bana bu önce yakış çıkan. Zor. Yakış çıktı. Çıraylı. Choco Spice. Fuh, kuyuş bu kötü tipi ha. Space. Başka çıralı bir planet mı yıldızlı mı koyuş gerek. Mazza. Olma. Aa, bu yarma olma yarma şuna kadar dımakçı böyle yaptı mı? Ya çıktı. Lekin logotip de sal uzgartır kere mi? Yani zombilerde şrift ki bu. Farona taksi. Orqadagi rasm xira. Qolgan joy normal. Online obучение, ускоренное английский. Bilmadim, men telefon qilmagan bo'lardim misol uchun. Counter Strike bo'yicha musobaqa. Ro'yxatdan o'ting. CS 1.6. 14-fevral RTM Margilan. Bilmadım. Grafika azgina sust. Bobur. Karnım aç adam. O'lgan yili oyi kunini shart emas. Normal chiqibdi, menga yoqdi zo'r. Faqat rasm sal xiroroqqa o'xshayapti. Tinig'idan topish kerak-da, o'zingiz borib rasmga olib kelsangiz ham yaxshi bo'ladi. Atlas Travel. Bo'lmapti, yaxshi emas. Mirage, Mirage. Yaxshi. Bu mıydı? Bu mıydı? Başka işler gerek. Köp işler gerek. Logotipler. Yüda küçsüz. Bu. Lan dakika. Business kartı. Normal mi? Yaxşı. Ko'p ishlash kerak tekstlar bilan. Dollarlar juda sifatsiz. Mockup. Nimaga mana yetimda tochni xiraligi unaqa bo'lib qolgan-a? Tipa mana yetim xiraligi tushunarli, metdan sirrazi tiniq bo'lib qolgan. Nimaga? Biznes karta. Yaxshi, tartibli, chotki. Frikadelki. Nimagadir sifatsiz. Bardak ko'rinyapti. Nagesti. Orqadagi fon juda xira, sifatsiz. Вот, nimaki ishlatsalaring iloji boricha качественный tiniq narsa ishlatish kerak. Вот, bunda tiniq lekin soya yo'q. Вот, mana lekin nima bu? Qovurilgan kolbasaga o'xshab turibdi, katta, tamashni kat. Вот. Masza. Chiroyli ko'rinyapti.
İlginç iki tadı. Bright Industry Buildings. Cüda sıfatsız. Başka işler gerek. Sıfatsız. Bu yem şuna kı. Manu logotip nimada internete tıkılı yatıptı. Şriftler yakışmaz. Grafiki yakışı. Çünkü ben kıyamam bunu. Ha şrifti o iz kıyansız. Amazing, not neto, neto. Вот мы теги текстлар не то. Шуни көріп кетемін, тезлаштырамыз. Так, графика. Графика. Не то, блогер, пранкер. Ума башқа ішлеш керек. Так. Пастыги, вот. İkonka mana nimalar juda katta bo'lib ketibdi, sal kichiklashtirish kerak. To есть buzyapti, qo'pol mana YouTube, Facebook, hammasi har xil ikonkalar stili. 1K garant 3K kutilmoqda. Giveaway bo'lsa kerak endi. Bo'lmaydi. Universal dunyo qiziqarli ma'lumotlar va faktlar. Yaxshi. Çotki Hayrullah Hamidov Telegram kanal mı kan bunu mekan bu bo'lmaydi. Kun faktlar. Kun davomidagi eng qiziq faktlar. Orqa tarafdagi men umuman tekstura Ulan boshqa ishlash kerak. Telefon bozor. Buni ham boshqa ishlash kerak. Bez avtorski videoni qayerdan olish mumkin? O'ta sifatsiz. Tekstlar bilan ishlash kerak. Umuman yaxshi emas. Ko'p ishlash kerak tekstlar bilan. Blogerlik kursiga 50% chegirma. Votmaydi. Tekstlar yaxshi. Mana jabnaqa bo'lib qoldi. Qiyshayib g'alati bo'lib qoldi. Som yoqda bu, bu yoqda. Mana bu yerdagi chek. Bu rasm juda xunuk qirqilgan, sifatsiz qirqilgan, yaxshi qirqish kerak. Apple. Bu qanaqadir upakovka dizayn bo'lsa kerak. Voy, oyog'im uyushib qoldi-ku. Nimanidir upakovka dizayni bu, korobka. Nimaligi aniq emas lekin. Bu sal pal sifatli. Shunda ham bolani mo'l sochlari chicha neto qirqilgan. Yaxshi. Business solution. O. Bundle'lar ekanda bular ham web banner har xil kattalikdagi, stildagi, bir xil stildagi, har xil o'lchamdagi naqalar. Yaxshi, zo'r chiqibdi. Qani ranglar cho'tki chiqqan. Mana internetdan ko'chirilgan bo'lsa kerak-ku, lekin har holda nu shuni aqib ko'chirish kerak, короче. Boshqa do'konlarda yana o'shami? Voh, xudo. Yangi hayot bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bularni ko'rdik. Ko'rganlarni ko'rmaymiz. Biznesni necha yoshdan boshlasa bo'ladi? Akaning nima aloqasi bor ekan Top Soft Group? To'g'risi unchalik sifatli emas. Samsung bilan yangicha qarish bilan ko'rdik. Great War. Aşağıkanı men birinchi saytlarimdan bittasida ishlatuvdim. Eskira. Ofisingiz uchun yangi ko'rinish. Taxtani ko'tarib, ona ofis o'zi toza ofislarda. Ko'rinish unchalik yaxshi emas. Tak. Grafikani ulas boshqa qilish kerak. Yaxshi, olganda. Agar birinchi, ikkinchi ishlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu tepadagi hamma ishlarni ko'rdik-ku, bo'laveradi. Hech hali meni gapimdan tushkunlikka tushib. Bo'sir dedi, biznes list. Ko'rasizlar.
mısırdadım mı? Yok ya, bunu mısırdım adam. Da. Kırıcı. Mısır dedi. Niye aynen? Rasmlarda da kırkış gerek. Bana yanıp durgan yaltırlagan efekt no tipa bulmaz arkasında ne madır şuna kayon etkin yok şeydi. Ha, renkler yakışmaz. Bu mana logotipten başla bir renk yakışmaz. Utlarda bir nasıl akılıp futu oturgan yok şat kızı va. Hı. Çıraylı renk. Tak. Bunu açmazsan turban yapıp kovramız. Ben ham dasturçu bulsam iken. Ali tepe de alha da yedim. Gördük mü şu rasımda. Şu ikisi bitti adam kıyan şekilde. Sağlarını kolga kırdın. Python kursları. Bana zor çıkıp da de okşaptı. Fuzda yazılgen yok şeydi. Renklerde sal okşatış. Gerek. Dışarıda ne kadar portladı. Так. Что будет, если не ставить имплант вместе удаленного зуба? Ну что, на корконшли раз мы были надо, мы шли керемас Адамларге ахырги натиже кызгырок. Вкуснее. Лан анар. Ну, яхшы, болорад. A31 415 ming so'm 12 ta to'lov. Qancha? Qancha bo'lib ketadi unaqa deb? 5 million bo'lib ketadimi? Buncha qimmat. Bесплатная консультация. Yozuvlar o'qilish juda qiyin. Mayda yozuvlar bo'lib ketibdi. Zapravka, printer, zapravka xizmati. Ha, bo'laveradi. Yotki. Tufta yakışmaz. Hapa buluş yok. New fashion. İşlaş gerek, işlaş gerek. İşlaş gerek, işlaş gerek, işlaş gerek. İşlaş gerek. Video hafke slideshow'lar mı? Tak, aldın ayet koyarlı, bula ötmeydi. Ötmeydi, ötmeydi bular, ötmeydi. Ötmeydi. Buna kangi dizaynlar ötmaydı. By John New Fashion. Normal. Zor. Design skills. Babur Maulanov web designer. Typography 0, color 25, gradient 25, kart 25, grafik element 50. The typography 0 masakan yaxshi. Normal. Salman o pastdagi yozuvlar sal tiniqlashtirish kerak. A tak. Yaxshi. Special burger. Bata nima niyatda ekan? Aytayin men nima g'ashimga kiygizyapti. Mana chekadagi mana tashqaridagi border radius bilan ichkaridagi border radius bir xil bo'lmaydi-da. O'tkin tepadan ko'p joy qolgan, bunda kam joy qolgan. Xullas ichkaridagini borderi sal kichkinaroq bo'ladi, ya'ni o'tkirroq bo'ladi. O'shanda sal tabiiyga o'xshaydi. Atom Digital Agency создание реально продающих сайтов. Yaxshi, zo'r. Bilmadim. Wow deydigan darajada emas, lekin yomon ham emas, yaxshi. The book bookstore. Bilmadim. Moshnyu reklamu. Хотите moshnyu reklamu? Yo'q, не хочу. SMM. Ya, mana ikkisi buni mana mana hech mana sal pal qizg'iroq, lekin bular qiziq emas. Juda nimaga qiziq emas ekan? Tipografika yaxshi emas-da. Yozuvlar ne uchun? Mana unda endi sal pal yaxshiga o'xshayapti. Yana qaytadan tushgan.
Так, фото, видео, love story. İngiliz tilini bilish darajasi darajang bilan zarba ber. Yo'q, grafika yaxshi emas. Rus tilida Putindek gapiring. Yeah, bu reklama emas. Bunaqangi reklama ishlamaydi. Вот, нормальный реклама зор, яхшы чыккан. Ранглар. Типографика, яхшы. Сертификат. Интернеттен көчөрүлгөн болсо керек. Liberty. Чыройлу. Болмайды, башка кылыш керек. Болмайды, башка кылыш керек. Evet, juda yozuvlar ko'payib ketibdi slishkim. Farmon partiyani kinchdi. Bo'lmaydi. Tak, bu juda eski bunaqangi sayt. Hozir bunaqangi bo'lmaydi. Hech kim sayt chizmay qo'ygan. 15 yil oldin shunaqa edi. Mana shunaqa edi. Bunaqa eski nimalarni ko'rmanglar vobshe. Bunaqangi stillarni. Hozir hech kim bunaqangi ishlatmay qo'ygan. Tarix. Tarixsiz kelajak yo'q. Da normal grafika yaxshi bo'laveradi. Grafika o'ta sifatsiz. Qadrdonlar. Kim bu? Xitoymi? O'zbekistonmi? Yo'q. O'ta xunuk. Obvodka o'ta xunuk soya va xunuk ranglar. Yana evim. Yozuvlarda joylashuvi uncha yaxshi emas. Mana shu grafikaga sal chiroyliroq yozuvni grafikasini qilib turib. Your logo. Tak, biznes karta. Bilmadim. Boshqa qilish kerak. Galaxus. Galaxus. Başka kılış gerek, başka kılış gerek, başka kılış gerek. No. Rasım xara, tekstler uncalik yaxşı emas. Xullas işləş gerek. İşləş gerek, işləş gerek. Ukaka, mukaka, pakaka. Yozular sal qopal bop ketipti. Atak, aşı yol, no, yo soyalar degan soyalar azgina qo'porog'i qopdi. Shular yaxshilansa. Zo'r narsa paydo bo'ladi. Chotki haqiqiyga o'xshaydi, zo'r. Oh, pixel perfecto. Chot yaxshi chiqibdi. Velosiped azgina qishiqqa o'xshaydi. Yo suv tayda bo'lgan chotlar qilinganmi? Так, soya не то. Soya. Soya не то. Hakikaten. Qolgan joyi yaxshi. Так, yozuvlar umuman sifatsiz. Tipografikani o'zgartirish kerak. Dolzarb video. Так, bazı chat YouTube. Bizi chat YouTube'da chiqdi. Sardar aka konkretni ketyapti video. Ko'ryapsizlarmi? Bizniklar ham Kadir grupti monstrlari. Tak, kurs web dasturlash kursiga qabul boshlandi. Normal. Web dasturchilarga bo'laveradi. Nialif. Matta nimaga joy qolib ketgan? Bilmadim. Atak. Bu agar upakovkani dizaynini oladigan bo'lsak, mana akani qo'li bu yoqqa o'tib ketib qopti nimaga? Shart emas, bu yerda turursin. Bu jigarmi bu, nima bu? Ha, jigar. Jigar himoyachisi. Sig'dirib yuborish kerak bir tomonga, u tarafga xalaqit qilmasin. Sal qo'li chiqib turibdi. Agar narigi tomonni ko'radigan bo'lsak, qo'lda bir yarmi chiqib turadi. Вот nimaligi tushunarsiz. Zakirov logotip. Bilmadim. Menga uncha yoqmadi. Bu nima ekan bu?
abstrakt narsa. Maqom ilovasini yuklab oling. Maqom. Maqom. Yozuvlar bilan ozgina ishlash kerak. Shunda yaxshi bo'lib ketadi. O'ta xira rasm. O'ta. Tak boshqa qilish kerak. Yapon tiliga qabul boshlandi. Yapon tilini ya nima aloqasi bor ekan bu rasmda? IELTS qanday ball olishni xohlaysiz? Xullas, bilmadim. Mana u logotipda border juda buzilyapti, xunuklashtiryapti. Tekst mana uni o'zgartirish kerak. Mana fast blur ham shart emas. Bularni ko'rdik, ko'rdik. Welcome back. Bu kimin dizayni ekan bu? Так, portfolio PSD. Bu ham eski dizayn, juda eski. Ta'limga tizimli yondashuv. O'quv jarayoni. Bu normal chiqibdi mana. Menga yoqdi, yaxshi. Nima netu aytaman? Ha, mana kartochkalarda juda sal keyin ko'proq joy qoldirish kerak. Keyin orasi, mayda yozuvlarda orasi juda ko'payib ketibdi. Sal bir-biriga yaqinlashtirish kerak. А так, иллюстрациялар прикольно, яхшы. Язулар белән эшләш кирәк. Не то кандайдыр оқыгын кемейтте буны кайын нималар. Рус тілі біз белән осан. Президентларды, умам буны кайын расымларды, эсэм дизайнларды эшләтш. Канчалик тоғыры білмадым. Мысал, мотор бусы кирәк. Amigo. Ikromjon Namozov. Bo'lmaydi. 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 Так, Faringa Forte. Yaxshi, yaxshi chiqibdi. Zo'r. Faqat mana qo'lda soyasi ozgina o'xshamay qopti, sal o'xshatish kerak. Atak qolgan joyi, ranglar вот нормально. Yaxshi, chiroyli. Так, soyalar не то qandaydir. Uni bittasida yo'q, bittasida bor bo'lsa ham xunik. Davom etamiz. Voy soyalar. Soyalarni yo'qotish kerak, tekst bilan ishlash kerak, tekst tipografika. Не то. Bu yaxshi. Mana tipografika yaxshi, ranglar yaxshi. Rasmda sifati sal pastroq ekan. Qoshiq nimaga bunaqa yangi qoshiq? Eski qoshiq o'xshaydi. Kuyib ketgan. Himalava Man Sport 3 karra. Вот bunda ham yaxshi bo'lganda. Mana chekadagi shart emas, chunki mayda turibdi-ku o'sha. Ikkita bir xil bo'lib turibdi-da. Bittasi qolsa yetadi. Ey, rasmni sal kattalashtirsa o'shani hisobiga. Yana ham yaxshi chiqadi. Bugunning maxsus menyusi. Rasm xira va mayda ko'p joy qolib ketgan. Так, bits. Sizni hech kim bezovta qila olmaydi. Da, ranglar не то qandaydir. Bunda mahsulot rasmi xira. Xira rasmlar ishlatmanglar, fotojlar. Faqat tiniq narsalar ishlatish kerak-da. Так, mana Nescafe haqiqiy kofe, вот мультфильм. Mo'laram mutfilm.
Ne to? Soya yaxshi mı? Soya işləş gerek soya. Krasopka çıraylı iken, lakin soyası xunik. Ve yazılarda not taşış gerek, başka yazış gerek. Bu zor. Vah. Da grafike zor. Fakat yol nümaya tekis görünme yaptı. Bir kanaka dur. De valnaga o'xshaydi. Shaxmat maktabi yoshlarni chempionga tayyorlaymiz. Tayyorlaymiz murojaat uchun telefon. Bunga xato ko'p ay. Oldin sizlar chempionlar yozishni o'rganinglar oldin. Rejissor Asilbek Suyunov. Koronavirus test 200 ming. 200 ming. Unakke degenden buldu ya. Gold. Effect. Yaş. Koronavirus test. Bölü uğradı. Yaşımaz. Toshkent maske bir. Toshkent. Ama yaş. Oxşaptı. Oxşaptı. Bölü uğradı. Endi boy buluş oson. Robert Kiyosaki pul oqımı oyunu. Yaş oyun oynaylar. Teamwork. Muhammed Can ki Muhammed Can. IT sahasında layıklar başkarı canlı fir bulur eken. Aa. Tak kuzeynekiler başka kere giyemez. Atria Medical. Rastan mı? Hiç evireylik mi? Deme. Deme kadar eken kuzlarda operasyon kısa kere giyemez. Вот графика нормально. Яхшы чыккан. Так, өз төлөү кабилиятыңызны халыс баһалаң. Аша скоринг кредит бюросуны яңа хезмәт туры қоныкарлы. Ne muzu bu? Umarım da grafika yaxşı. Ot. Am tekstler yaxşı yazılıyam benimce. Da tekstler yaxşı çıxıbdı. Lekin bunu nimaligini düşünmedim doğrusu. Baholash. Kuyov tomonga 1 million so'm to'yana. Kreativ reklamaga misol. Da yaxşı. Yaxshi chiqqan. Oy. Spes texnika us. Mana u spes texnika emas, vot. Kichkina bolalarda o'yinchoq, o'yinchoqlari bo'ladi-ku. Ha shunga o'xshab qolgan. Bu mashinalar katta-katta bo'lsa kerak-a. Na shora aka-yu. Предприниматель, маркетолог, бизнес-консультант. Так. Расым да зачем өзгертіш керек менімше. Қояшта түшілген расым вот. Мына қанғы немаларға вот студияда расымға түсіп тұрып, мысалы, любой фотограф хонаға кіріп тұрып, мені мына қанғы расымға алып қойдыса, сал онда лампалар бар, ярықлықтар бар. Çotki qilib rasmga olib turib, vot shu rasmlarni keyin ishlatsa bo'laveradi. Duoton effekt, çotki moshni ranglar zo'r. Duoton effekt zo'r. Rayhon. Vot, menga Rayhonning logotipi yoqmaydi, qishiq qanaqadir. Kim qilgan bo'lsa ham. Bu nima bo'lsa? Nima deydi buni? Uzun çağdı nima deydi? Ya, ot esimdan chiqib qoldi. Короче, rubashka 235 ming. Rubashka 30% off. Lotincha, ruscha, inglizcha. Da, menimcha bitta tilda yozish kerak. Umuman tekstlarni vobshe boshqa yozish kerak. Yaxshi emas. Mr. Dustin. Yaxshi. Orqa tarafda ekan u oqlarni olib tashish, yozuvlar olib tashish kerak. Так, графика онча чиройли эмас. Чунки ўхшамаган. Ака қистириб қўйибди-ю, ҳақ. Бўлаверади, яхши. Glitch effect.
Glitch effect yo. Morskoy sarı. Genelde hangi product design? Semeçka. Time to organize your money. De, var. Fast education. Bu neydi? Ona başka kılış gerek. Vizitka. Bunu uğradım. Sen yaz ulardı kettelaştırış gerek. Fast food. Tepede Burger King. Logotip. Kapkara. Görünmeye kaptı. Ben kara fon yakışmaz. Kop kara fon işletmez gerek. Sal seri rob oluş gerek. Ciiiçe ok veriş gerek de. Ozat büyük. Bilmadım. Grafiki on çok şamayın. Uyaltırmayı diyen hamrah. Burun bulan paypoq. Sasimi dedi demoqchi mi? Shunaqa deyapti shekilida. Stafchen. Staf. Yaxshi. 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 Tak. Ya bu etmiydi bunlar. Yakın, yakın. Lekin hal yana çeşitler gerek. Envato'ya ötmaydı. Brand paket. Grafika unchu yaxshi emas, ishlash kerak. Вот. Нормально. Вот, вот nimadan YouTube'dan ko'rib qilingan. Lekin orqa tarafdagi nimaqa sharpin juda ko'payib ketib qopti, shuni kamaytirish kerak. Noise'ni. Shriftlarni o'zgartirish kerak. Sak bu. Normal. Red Zochel, Red Zobot. Bola uğradı. Bu at bana zor çıkan. Bu benim dersimdeki ha, doğru mu? Lekin renklerde prosto özgertirgen. Zato o şey zor durdu. Tagi zor da, tagi zor. Ha ha. Ha ha. Mukaka, mukaka. Prosto rengini özgertir koyuş bitti mi? Kursunu başlaş üçün 10 kadem. 10 milyon somlik kursunu başlaş üçün. Küçsüz grafika. Yazılar, tekstler, şriftlerden başlaş gerek. Dong Eun Akademi. Nemalar cüda kiçkina. Tekstler cüda kiçkina. Bunu hakiki kağızga çıkarken de cüda kiçkina bu kitabı. Kimchi. Bola urad. Speaking uchun barcha tillar o'zichiga olgan kurs. Darslar Zoom orqali online nuldan. Yozuvlar o'qish qiyin. Ey talaba, Rolton va Hotlanchdan to'ydingizmi? Narxi qimmat o'quv markazlaridan. Dong Eun Academy. 100 dolarlıydı arkası ki. Eh. Yaxşı. Normalni. Вот. Вот mana yaxşı normalni dizayn. Normalni dizayn. Zor. Bu ham yaxşı. Bu ham yaxşı. Вот o'z bitta odam qilgani bilinib turadi-da, Mazzaf. A. İbrahim Xolmirzayev boshqa-boshqa ekan, lekin bitta odam qilganga o'xshaydi bularni. Çöte bitta joyga borishadimi bular yoki bilmadim. Bu o'sha boshqa odam. Yozuvlar tofta.
almashtirish kerakmi, boshqa yozish kerakmi? Umuman bu nima, dizayn boshqa qilish kerak. Bunda ham shu ahvol. Bunda buzishibdi. Tekstlarni almashtirish kerak. Kompanovka uncha yaxshi emas. Bunda ham shu yozuvlar chota juda qanaqadir musor ko'payib ketganga o'xshayapti. Musor ko'payib ketganga o'xshayapti. Mo o'rtadagi aylanani olib tashlash kerak. Shunda yaxshi bo'ladi. Rayhona brand. Bularni ko'rdik. Yozuvlarni almashtirish kerak. Yozuvlarni almashtirish kerak. Rang ham sarig'imcha. Meni sarig'imdan bas. Nimaga xara sariq? Yozuvlarni almashtirish kerak. Chotki. Biznesingni qur. Dana dekor. Bizning rasmiy Telegram sahifamiz. Da bo'lmaydi, boshqa qilish kerak. Normalni. Akadan tashqari. Aka juda eski aka bu. Hop. Yangi onlayn darslar. Tak, umuman boshqa qilish kerak. Tekstlar, tipografika yaxshi emas. Bunda ham shu, bunda ham shu. Ha. Qanaqadir bir sifatsiz. Nimaga? Nimas, nimadir sifatsiz ko'rinyapti-da mengacha. İkonkalar yaxshi emas bu. Mana aylana border radiuslar, keyin fon ham qandaydir. Bo't, mana rang. Mockup. Xullas nimadir netoda baribir. Ko'z o'rganmagan. Biz bilan biznesingni rivojlantirib, pastda mayda chuyda elementchalar g'alati nuqta nuqtaga o'xshab g'alati turibdi. Mayda ham keyin Usmonov akaning ustidan har xil rasmlar, bir narsalar qo'yib yuborishibdi Qosimov. Xullas. Biz bilan biznesingizni rivojlantiring. Vot nima uchun rivojlanmaydi mana shunaqangi? Chunki o'zlaring bilmaysizlar-da, o'zlaringni bizneslaringni rivojlantirishni tan boshqalarga taklif qilasizlar shunaqangi. Вот logo vizitka dizaynlar arzon narxlarda. Konechno arzon bo'ladi o'zingizda narsa shunaqa bo'lgandan keyin. Da ko'p ishlash kerak. Ko'p ishlash kerak. Ko'p ishlash kerak. Bu boshqa nimaku bu dizayn qayd, bu logotip qaytadir ko'chada ko'rganman men. Uni o'g'irlamanglar. Find your style. Buni oldin ko'rdim, buni boshqatdan qilib berganman ham men kimgadir o'zgartirib, soyalarini, tekstlarini. Da, tekstlar yaxshi emas, tekst. Bu yaxshi. Zo'r. Bu ham yaxshi. Bu tekstlar ne to, shriftlardan almashtirish kerak, bu mana shu monotype kursiva degan shrift. Ko'rsam, yoshligim esimga tushib ketadi. 15 yil oldin ana shriftlar ishlatardik-da biz. New style. Sale. HBO Max. Chotki. Ast me. SMM expert, marketolog. Ko'rmaganman. Bilmadim. Yaxshi emas, yaxshi emas. Tak, 50 ta qopdi. Tezlashtiramiz, tugatamiz, xudo xohlasa. Ta, o, boshqa qilish kerak, tekstlar, tekstlar. Boshqa qilish kerak. Diqqat qidirilmoqda, burger va ikkita kartoshka. Qo'rqma, biz bilan mak bor. Bizni ko'rib qolsa-chi. Boshqa qilish kerak.
Muntazir. Mana shu yozuvlar juda kichkina, buni chiqarganda juda kichkina chiqadi vizitkaga. Mokapchik. Normal. Nima ekan bu? Tovuqmi? Tender. Lami. Nima bu? Tovuqmi bu yo? Bir narsa surtadigan bir qanaqadir kremga o'xshaydimi? Nima o'zi bu? Zion Music. Эх. Птичка фотостудия. Нормально. Design principles. Juda charchadim shekilli. Juma sunnatlari. Yaxshi. Uyda qoling, koronavirus. Choy ichamiz, choy. Rus tili kursiga marhamat. 50 xala tumani. Opa chiroyli ekan. Bu super Photoshop kursidagi vazifalardan. Eh, hech kim yozmay bezovta qilmay tursa-da. Da super Photoshop. Tak. Zo'r, prikolno. Yaxshi. Grafika yaxshi. New look for new season. Yaxshi. Faqat yozuvlarni bir tarafga tekislab qo'yish kerak. Bunaqa sentrovka emas, chap tomondan. Tirs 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 chap tomondan qilsa, yana ham yaxshi chiqadi. Normalmi? Rasmda sifati jichcha. Blur bermaslik kerak mana shu Photoshopda qiladigan nima? Blurni ko'p ishlatar ekan. Neto qandaydir sifatsiz. Bu ham neto sifatsiz. Heinz. Fire up. The food. Wow. Chotkiyu. Ham qalampir, ham olov. Ideya zo'r. 5 milliard tomoshabin. Hamma. Kasal. TikTok, YouTube, Telegram. Ha. Shogirdlar qidirilmoqda, diqqat. Chota bu SMMni ko'rib siz sizlarga shogird borib borishiga ham hech kim nima qilmaydi yo. Bormaydi yo. Valik Abuni original. Ha, yo, bu valiklarga bunaqangi reklama ketmaydi. Prosta valikni o'zini katta qilib yozib qo'y. O'shani o'zi yetardi. Dizaynerlik xizmati, Goab dizaynerlar, mijozlar, raqobatchilar. Memga tushunmadim. Avtomobilingiz uchun sifatli pardalar. Avtoparda. Arzon sifatli. Qulay. Biz bilan bog'lanib buyurtma bering. Buyurtma beringlar mana tayyor reklama. Mashinasi borlar. Shohruh Qurbonov. Директор дизайнер. Директор дизайнер экен. Подготовка к школе. Вау. Уғыл бала келіп, қыз бала кейланып қалды ма? Так. Инфошоп. Текстлар білен шлеш керек. Buncha yaxshi chiqmabdi. Pneumoniya. Mana chekkadagi mana logotipni olib tashlash kerak. Mana chekkadagi elementlarni olib tashlash kerak. Matdagi yozuvlarni sal orasini yaqinlashtirib turib, bo'linishni sal boshqa qilish kerak. Shunda normal chiqadi. Bu bo'lmaydi.
Ular gördük. Yozuvlar yaxşı emas, yozuvlar yaxşı emas, ranglar ham yaxşı emas umuman. Başqa ishlash kerak. Bilmekan qo'lda chizilganmikan? Yaxşı. Bu netto rasm juda sifatsiz. Soyalar qo'pol. Mana u aka ham juda tiniq aka emas ekan. Deyapmanki, juda ko'pchilik sifatsiz rasm ishlatar ekanda, mana bular ham sifatsiz, sifatsiz. Bu ham sifatsiz. Bu вообще stok foto ekan. Ustida muhrlari turibdi. Bu ham ne to. Bu yaxshi. Majuz deganini bunaqangi rangda yozish shart emas. Rasm zo'r. Yaxshi Sailor inan. Da, yozuvlar bilan ishlash kerak. Rasm chekkalarida oqlar qolib ketibdi. Soyasi unchalik o'xshamagan. Ruslan Karim xullas shunaqa. Yozuvlar bilan tipografika bilan ishlash kerak. Tak. Yozuvlar, tipografika, yana o'sha xato. Yozuvlarni joylashtirish, vot kampanovka, chap tomon umuman havolar, vot vozduxlar, hamma narsa tiqilib, siqilib, eskidan eski bo'lgan ikonkalar. Da, buna qilib ishlatish kerak emas. Shu boshida shu kimdirlar ishlayotganda shular ko'zga chiroyli ko'rinsa kerak-da endi, lekin Salpal shug'ullangandan keyin bu qilgan ishlari juda xunukligini keyinchalik tushunishadi. Neprilijno apetitniy. Вот bu rasmda to'g'risi nimasini bilmadim, ma'nosini. Lekin tipografika zo'r mana bunda. Вот hamma tomondan bir xil qolgan. Havolar yaxshi, вот vozduh deydi, bo'sh joylar. Ağdan bağdan normalni qolgan. Bu menimcha Subway'da o'zini reklama qilsam ekan. Bilmadim. Vot mana normalni tekst zo'r. Bu qaysi tur animatsiyadan qirib qolingan bo'lsa kerak. Yaxshi emas bu. Web dizayn unaqa bo'lmaydi. Tak, nimadir ne to'da? Ana orqa tarafdagi ko'k rang juda qanaqadir xunuk. Voy, web dizayn, Adobe Photoshop, kompyuter grafikasi, ilk qalatumani. Da, bilmadim. Bilmadim. Aki gazini bosing, bu paxta qo'yishmas. Hoppichki. Tugadimi? Tugadi. Tak. PUBG o'ynaysizmi Sardor aka? Yo'q, o'ynamayman. Photoshop video darslarini boshidan boshlab oxirgacha video qo'llama bormi YouTube kanalingizda? Yo'q, unaqasi yo'q. Unaqasi pulli bor, o'sha nimada turibdi? Telegram kanalda. Pulli kurs bor, o'shani olib o'rgansangiz bo'laveradi. Qimmat emas, bor yo'g'i 200 ming so'm. Sardor aka uyg'oning. Ko'pchilik uxlashga ketdimi deyman. Zerikarli bo'lyapti. Men ketardim, lekin dizaynlardan ideya kelyapti, lekin video zerikarli. Sardor aka tekin reklama-ku. Zerikarli bo'lyapti. Shunaqa-da. Tak, tashqariga qarang Sardor aka. It's snowing.
Bilmadım. Bizde şomol kelyapti. Tak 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 gaming fakat illustrator ham video dersler çıkarasma yok illustrator boyunca mutaxassismasman. Envato'da Payoneer orqali pul yechib olasizmi? Shu haqda ozroq tushuncha berib yuboring. Payoneer orqali yechib olamiz. Ha, shunaqa. Bankka pul o'tkazamiz. Pul o'tkazma bo'lib keladi. Tak, davom etamiz. Necha bo'ldi o'zi? 2 soat 6 minut bo'pti. O'zi sekin tugatsak ham bo'laveradi. Yaxshi. Yomon emas. Zo'r. Yaxshi emas. Yaxshi emas. Bo'lmaydi. Qosimov yaxshi. Dizayn. Normal. Если ты казах, зор, аренда PlayStation 3, болу рада, болу рада, кук чай, болу рада. Вот nima zo'r. Duaton effekt yaxshi. Bu ham bu ichkaridagi soya unchalik yaxshi emas. Tak. Yaxshi zo'r chiqqan normalni. Bu bo'lmaydi, juda ham tekstlar bardak. Tak, yaxshi. Bularni ko'rdik. Bu zo'r. Bu o'ta yaxshi. O'ta yaxshi. Zo'r. Abi ekran rasmları tufta xolos. Rostdan shunaqada. Abi ekran rasmları o'ta sifatsiz, lekin tash grafika zo'r. Abi ekran rasmları sal sifatlilarni ishlatish kerak. Tak. Bir pichoqqa ilinadiganlari bormikin? Oh, bu qanaqadir sotsialniy reklama bo'lsa kerak-a. Nargi tomonda shoq chiqib turadi, tipa. Ha, bittasi o'lgan deganida endi bu. Ha. Kim bu? Sharopiddinovmi? Yaxshi. Biz buni ko'rgandik-ku. Ko'rgandik-ku. Alan Walker. Samarqand, Chorvoq oqshom oromgohi, tungi shahar. Tipografika. Sagban. 20 yil. Boshlanishiga bo'laveradi bu dizaynlar.
Удар по яйцам. Все, пятерочка. Так. Ой, блар бумайду. Хей-хей-хей-хей-хей. Хай-хай-хай-хай-хай. Ана, чықты. Нумалар болыпты, ташқарды. Қоқыншылы, қоқыншылы. Браво. Кім бұл? Үмит мұ? Үмитке оқшайды екен, а? Браво дайгі үмитке оқшайды. Мұғал қой бизнес қыламыз. Мұғал қой. Huawei da rasmlarda şuna akıb olsa bular ekan ma. Voy. Mana reklamalar zo'r ishlaydi da bular. Vahimaligini qara buni. Haqiqatan shuna akıb olganmikin bu yo 3D mikin ha bu rasmlar ha? Qiziq. Realni olgan bo'lsa kerak ya. Yo'q, 3D. Chumoli asalari buni akıb turmasa kerak ya. 3D ekan. Rahmat ki takan fikirler için. Sağ bolilar. Photoshop, I love you. Hay hay tamamı. Endi tashlash ekan deb tashlayapti. Xayr, men ketdim. Qanaqa ovoz kelyapti? Shamolda ovoz kelyapti. Tashqarida shamol bo'lyapti. Tak. Unutulmaz tam. Zor. Zor, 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 zor. Неожиданно, кю. Четкий. Четкий, четкий, четкий. Зорчика. Рань зор. На хаку, а? Алики. Ютуб теги алик бола борки. Вот он имеет. Бен. Бен продакшн. Бенни продакшн. Бен. Aşına renkleri yok ha. Bu böyle renkleri de tellaştı biletti. Glitch effect. Yakşı. Kaynak pizza. Ay, eskiden eski var. Tipografika. Bu ozu şrift şuna kabasa gerek. Ben şuna kanka turbo çayı diçik yazı diyen. O ne kanka narsalarda işletiş yakşı yemez. Hala yine başkaca variant geldi. Tak yakşı. Megemet boş kop gitken. Personal logotipi sizge yok adam. Normal mi? Brainstorm. Yaxshi. Ancha yaxshi. Batman. Qanaqadir nimaga o'xshab qopti bu yerda. Gepard. Lepli. Nima deydi?
Davut, yaxshimas. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Xullas, hammaga rahmat. Tomosha qilganlaring uchun. Soat ham 11 dan oshibdi, sekin ketsak ham bo'laveradi. Men ham charchadim. Hayır, keyingi biznes linchlarda ko'rishguncha. Dizaynlarni tayyorlab turinglar. Xudo xolasa keyingi safarga wow degan dizaynlar chiqib qolsa ajab emas. Oldin yaxshi dizaynlar kelar edi, hozircha o'ta unchalik emas, yaxshi emas, yaxshi emas. Shuning uchun chotki-chotki dizaynlardan jo'natinglar. O'zlaringniki bo'lishi shart emas, boshqalarnikini ham jo'nataveringlar, ularnikini ham ko'rib yuraveraman. Farqi yo'q. Menimcha qiziq bo'ladi. Yaplaşalım mı? Hayır.